Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın davrida bo'lmagan narsa bid'atdir degan ulamolarimiz bid'atni bir necha qismga bo'ladilar. Birinchi qism dedilar vojib bid'at. Ya'ni qilmasa bo'lmaydigan. Qilmasa musulmon ummati farzi kifoyani tark qilgan sifatida gunohkor bo'ladigan bid'at. Bunga misol bormi? Qaysi narsani shunaqa deymiz desa aytishadiki Arab tili qoidalarini o'rganish ilmi shu. Chunki bu qoidalarni bilinmasa, Qur'onni bilinmaydi, sunnatni bilinmaydi, shariatni bilinmaydi. Musulmon ummatidan bir guruhi chiqib, nahvu sarf arab tili qoidalarini o'rganib, Qur'onni, sunnatni, shariatni tushunib, xalqqa gapirib berib turibdimi? Shu yetadi. Agar hech kim o'rganmay qo'ysa, unda ummat hammasi gunohkor bo'ladi, deyishadi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın davrlarida hamma Araplar saf tabiatli Araplar bo'lgan. Gapi o'zidan o'zi to'g'ri chiqavergan. Qur'onni shunda eshitish bilan tushunavergan. Hadisni shunda eshitish bilan chunki ularni o'zini iste'dodi shunaqa saf tabiatli Arab tilini onadan tug'ilganda qo'shilib tug'ilganday bilishavergan. Keyinchalik Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın vafatlarından keyin İslam keyin tarqalib, Arab mas xalqlar ham musulmon diniga kirib, Arablarni o'zi ham boshqalarga aralashib tilini unutib, qoidaga muhtoj bo'lib qolganda, Hazrati Ali'nin davrlarida Arab tili qoidalarini shakllantirish boshlangan. Ana endi shu ilmlarni o'rganish shariatni o'rganishga kerak bo'lib qolgan. Avval bu gap yo'q edi Rasulullohning vaqtida, nahv dars degani yo'q edi, sarf ilmi degani yo'q edi, boshqasi yo'q edi. Musulmon ummati ehtiyoji shu buni paydo qildi va uni o'rganishni demak boshladi. Mana shu bid'at keyin paydo bo'ldi va u vojibdir. Chunki vojib narsani ado etishga keladigan xizmat bu. Nahvni, sarfni, arab tilini o'rganmasa, Qur'onni, sunnatni, shariatni, boshqa narsalarni tushunishi mumkin emas. Hamma ummat demak gunohkor bo'ladi.